Mendan hayotimda mavjud bo'lmay turib, ammo sen go'yo hayotimda bordek harakat qilishimni so'rama. Yo oq bo'l yoki qora. Kulrang bo'lishga urinma, ranging aniq bo'lsin. Agar sevsang, buni his qildir. Meni puch umidlar bilan qoldirib, o'zing boshqalar bilan orzular osmonida uchma. Agar sevmasang, hatto ismimni ham tilingga olma. Zero quloqlarim sehrlanib qolmasin. Men ham o'z hayotimga qaytay. Garchi sensiz o'tsa ham, mening ham hayotim bor, muvozanatim bor. Uni buzishga urinma. Ishonchim komilki, sizning ham hayotingizning qaysidir burchagida yoki o'tmishingizda shunday odamlar bor. Ular sizni sevmaydi, lekin ularni sevishingizni xohlashadi. Sizning hayotingizda bir lahza ham ishtirok etmay, shunday harakat qilishingizni kutishadi. Shu bilan birga ular o'z kunlarini boshqalar bilan o'tkazadilar. Siz kutmaganingizda ular o'zlarini shunday ko'rsatishadi va keyin yana g'oyib bo'lib, sizga yolg'on umid bag'ishlaydilar. Ularga muhtojligingizni bila turib, yoningizda bo'lmaydilar. Ammo boshqalar haqida gap ketganda ular darhol o'sha tomon yuguradilar. Lekin agar bilsangiz, hammasi o'z qo'limizda. Agar biz ruxsat bermasak, ular hayotimizning bir lahzasini ham o'yinchoq qila olishmaydi. Meni shubhalar girdobida qoldirmaydigan va kun kelib afsuslantirmaydigan odamlarning hayotimda bebaho o'rni bor.